Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Opto markazida inshaalloh ishlarimiz davom etmoqda. Opto markazining barcha mahsulotlarini O'zbekistonning istalgan joyingizga, ya'ni manzilingizgacha bepul tekin yetkazib beramiz. Bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilib, bu videomizga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Bizda stol stullarimiz bor. Lola fason, kreslo fason, kromka, shtapik, narxi bir xil. Lola fasonlarni ham ko'rib turibsizlar, bukilgan joylarni zavodskiy apparatda bukkanmiz, sindirmasdan, ya'ni orqaga suyanganingizda sinib ketmaydi. 100% biz garantiya beramiz. Narxlari ham 850 ming so'mdan boshlanadi. Har xillari bor. Ko'proq, to'liqroq ma'lumot olishlik uchun pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilsangiz, to'liq ma'lumotlar beramiz. Hammasi, misol ko'rib turibsiz, tilla rangni ham, serini ham, hamma lola fasonlarni ham sindirmasdan shu butun holatda bukkanimizni ko'rib turibsiz. Xudo xohlasa, bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilib buyurtma ham beraverasiz. Musofirchilik bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor, Telegramdan yozishingiz mumkin. Ratan stol stullarimiz oynalari kalyonli bo'ladi. Rezinalari ham o'ta qalin va vakuumlari ham bor. Ko'rib turibsiz, mana inshaalloh. Rezinasi ham 100% biz garantiya beramiz. Ertaga issiqda, yozda erib, satsib hech chiqarmaydi. Biz bunga garantiya beramiz. Ya'ni Optim markazi inshaalloh 100% qilib garantiya berib, manzilingizgacha bepul yetkazib beradi. Bularning narxi 2 400 000 so'mdan boshlanadi va manzilingizgacha ham bepul tekin yetkazib beramiz. Vakuumlari ham bor. Bu vakuum oyna, kalyon oyna o'ngga, chapga, tepa pastga surilib ketmasligi uchun o'z-o'zidan ushlab qoladi. O'tiradigan stullarni ham ko'rib turibsiz, xudo xohlasa. Tagida kreslar ham bor va полный karkas temirlarga ham kraska sepganmiz. Ya'ni ertaga yozda misol uchun yuvaman desangiz ham karchellab zangi chiqib ketmaydi. O'tiradigan mana bir kres esa o'tirganingiz rezina osilib ketmasligi biz 100% garantiya beramiz. Sababi bu kres o'sha asosiy yukni o'zida ushlab qoladi, rezina esa osilmaydi. Bexijolat bemalol telefon qilaverasiz. Xudo xohlasa, Optim markaz viloyat va shaharlardagi filiallar juda ko'p. Bemalol tashrif buyurib, buyurtma ham berishingiz mumkin yoki pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilib ham buyurtma berishingiz mumkin. Taxta skameykalarimiz uzunligi 2 metr. Gulli, gulsizni ham narxi bir xil. Aynan Optim markaz mijozlari uchun narxi 2 300 000 so'm. Buni ham manzilingizgacha bepul yetkazib beramiz. Gruntovka, laklarigacha inshaalloh sepilgan va bemalol 2 ta 3 ta avlodga yetadigan darajada o'ta baquvvat, 8 ta 10 ta odam bemalol o'tiraveradi. Konteyner temirlardan har xil mahsulotlar bor. Леса deysizmi, o'choq deysizmi, o'choqlar ham xohlagan razmeringizdan bor. Лодка, qayiqlar deysizmi, qayiqlar narxi 1,5 million, o'choq narxi 150 ming so'mdan boshlanadi. Bularni ham доставка si manzilingizgacha yetkazib beriladi. Aravalarni ham bitta balon, ikkita balon, kichkina balon, katta balon, molga, qo'yga oxur, tertidish, karita, hamma mahsulotlarimizni ham manzilingizgacha bepul tekin yetkazib beramiz. Bizni viloyat va shaharlarda ham filiallarimiz juda ko'p. Biz manzilimizni oshkora ayta olamiz, chunki mijozlar rozi qilib kelyapmiz. Bu manzilimiz Jizzax viloyati, Jizzax shahar. O'sha vohaga o'tadigan katta trassa tarafdan kelganingizda o'ng tarafda joylashgan, ko'rib turibsiz, xudo xohlasa, xuddi mana shu betonkani katta trassa. Shu tarafdan kelganingizda 500 metr o'tganingizda katta qilib Optim markazi yozib qo'yilgan. Yoki pastda nomerga telefon qilasiz, manzilingizgacha bepul tekinga yetkazib beramiz.